assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar hurmatli yurtdoshlar uyingizga sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz unda sizga namangan darvozalarini tavsiya etamiz darvozalarning kvadrat metri 450 yuz ming so'mdan 2 million so'mgacha do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega o'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin diqqat rossiyada ishlab yurgan barcha migrantlar uchun tezkor noxush xabar rossiya prezidenti vladimir putin rossiya politsiyasiga chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni deportatsiya qilish huquqini beruvchi qonunni imzoladi qonun hujjati rasman e'lon qilindi amaldagi qonunchilikka ko'ra bunday vakolatlar faqat sudiyalar va chegarachilarda mavjud edi qonunda migrantlarni majburiy chiqarib yuborish ichki ishlar rahbari ichki ishlar hududiy organi rahbari federal xavfsizlik xizmati rahbari chegara xizmati rahbari va ularning o'rinbosarlari tomonidan qabul qilingan qaror asosida qirq sakkiz soatdan kechikmay amalga oshirish belgilangan shuningdek ichki ishlar bosh boshqarmasi va federal xavfsizlik xizmati mansabdor shaxsi ariza iltimosiga binoan sudya tomonidan ushbu muddat to'qson kungacha uzaytirilishi mumkinligi ham nazarda tutilmoqda qonun bir yuz sakson kundan keyin ya'ni ikki ming yigirma beshinchi yilda kuchga kiradi deyiladi xabarda videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat